Assalomu alaykum, Baraka To'rtko'l kanali obunachilari. 2025 yil 1 iyun, haftaning bozor kuni, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani mol bozorindamiz. Bugun bir qiziq vaziyat bo'ldi. Azonda erta turish kerak mol bozoriga kelish uchun. Bugun soat 7 da kelib turibman, shuning uchun qisqacha bo'lsam обзор etib beraman. Og'a, necha so'm ekan bu mol? Assalomu alaykum. 8 so'm. Bozor nechaga chiqdi? 8 so'm aytaman, ozroq qaytib beraman. Yaxshi. Og'a, necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 11 million. Ey. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bular? Ay. Bu 13 eng. Qolganlar 12 da. O'kcha bu, eng. O'kcha bu. Uka, necha so'm ekan bu? Ang? 15 million, ha? Bozor nechaga chiqdi? Savdosini bersin. Necha so'm ekan bu? 10. Bozor nechaga chiqib turibdi? Savdosini bersin. Bo'ldi. Necha so'm? Necha so'm, og'a? Oldingizmi? Alam aldık. Aldık aldık. Nasib etsin. Xayrli bo'lsin. Necha so'm ekan bu? 15 so'm. 15 million. Ang. Necha so'mdan ekan bu, og'a? 12 so'mdan. 12 million. No, nechik mol bu? Parod nima bu? Quloqlarini bir narsani taqib qo'yishsa. Necha so'm ekan bu, og'a? Savdolashib turibmisiz? 16 million. Bozor nechaga chiqdi? 14, 13 yarim. Savdosini bersin. Savdosini bersin. Og'a, sizdanmi bu mol? Og'a, necha so'm ekan bu ho'kiz? Yaxshi. 40 million so'm ekan. Qadrli yurtdoshlar. Balandlik ham baland. 40 million so'm. Bozor nechaga chiqdi? Bozor nechaga chiqib turibdi, og'a? 33. Savdosini bersin. Necha so'm ekan bu? Necha so'm ekan, og'a? Hay? 50. Necha so'm ekan shu mol? 23 so'm. 23 million. Hay? Bozor nechaga chiqdi? 19. Savdosini bersin. Necha so'm? 19 million. Bozor nechaga chiqdi? 16. Yoldirab turibdi ekan bu. 16 million chiqdi. Savdosini bersin. Necha so'm ekan bu yana bola? 18 arg'i 23. 18 million, bu 23 million. Ey. Bozor nechaga so'rab turibdi? 19. Savdosini bersin. Og'a, sizdanmi bular? Necha so'm? Ana bola bu. Yana bola 23 so'm 23. 23 million. Ey. Bolasi ham kelib ketdi, u qopti. Ova ova. Sütü bor. 5 litr. Savdosini bersin, og'a. Bozor nechaga chiqib turibdi? 20 yarıma so'rab. 20 yarim. Savdosini bersin.